Assalomu alaykum. Navbatdagi mashqni ko'rishni boshlaymiz. Bu futbol koptagi sakrash ekan. Yaxshi. Birinchi qiladigan narsamiz taymingni sal qisqartirishimiz kerak. Bu yerda hozir shu tak 14 ta kadrga bo'lyapti. Shuni 14 taga emas, 12 taga qilsak, menimcha tezroq tusha boshlaydi, yaxshiroq tusha boshlaydi. Xo'p, ikkinchisi spacingni ko'ramiz. Birinchi kadr bilan ikkinchi kadr salgina farq qilyapti. Yaxshi. Yaxshi. Hop. Spacing zo'r chiqibdi. Squash and stretchda muammo bor. Mana bu yerda squash and stretch qilgan vaqti e'tibor qiling. Mana bu yerda squash and stretch bo'lmagan bo'lsin. Salgina tepaga cho'zilganga o'xshaydi yoki menga shunaqa tuyulyapti. Biroz anaqa qilsak, unaqa squash and stretchimiz biroz yaxshi ishlamayotganga o'xshaydi. Bu yoqda kengroq, dumalaqroq bo'lsa, uni cho'zilgan vaqtda bu yoq qisqarish kerak edi. Shunda hajm o'zgarishsiz qoladi. Ya'ni masalan, mana bunday bo'lsa, stretch qilganingizda mana bunday bo'lishi kerak emasda. Tushundingizmi? Qarang, kengligi bir xil bo'lishi kerak emas. Stretch qilganingizda mana bunday bo'lishi kerak. Kengligi bundayroq bo'lishi kerak-da. Tushundingizmi? Ya'ni bunaqasiga qisqarish kerak. Bunaqasiga qisqarish kerak. Xuddi shuni squash and stretch squash qilganingizda ham xuddi shunday. Masalan, asli mana bunday bo'lsa, squash qilganingizda mana bunday bo'lishi kerak emas. Bu noto'g'ri. Qarang, hajmi kichrayib qoldi. Squash qilganingizda bunday chiqish kerak bu yoqda. Ya'ni bu yoqdan aslidan kengroq bo'lishi kerak. Mana shu narsani qilsak yaxshiroq bo'lardi. Keyin squash and stretch juda ertachi boshlanyapti. Odatda qoida sifatida mana buni bilib olsak bo'ladi. Masalan, yarimigacha squash and stretch bo'lmasligi kerak. Mana shu yergacha. Mana shu kadrda dumaloq bo'lishi kerak. Qolgan ikkita kadrda cho'zsangiz bo'ladi. Ham bu oddiy koptoklarda, futbol koptogi yana ham kamroq squash and stretch bo'ladi. Hozircha ikkita kadrda squash and stretch qilsangiz bo'ladi. Mana bu bilan mana buni. Xo'p, keyingisi mana bu yerda 3 ta kadr yerga bo'lib qolyapti. Mana bu bitta kadr. Keyingisi ikkita kadr. Mana qarang, squash and stretch xatoligini qarang. Mana bir xil bo'lib qolyapti-da. Mana qarang, почти bir xilda. Cho'zinchoqroq bo'lishi kerak-da bu. Balki bu rigdan bo'lishi ham mumkin. Agar rigda avtomatik squash stretch bo'lsa, u rigda muammosi bo'ladi. Agar ruchnoy o'zingiz scale qilgan bo'lsangiz, uni mana bunaqasiga kengroq qiling. Xo'p, keyingisi. Mana bu yerda bitta kadr, ikkita kadr, 3 ta kadr bo'lyapti. Shu 3 ta kadr yerda bo'lmasin-da, ikkita kadr bo'lsa, bitta kontakt kadr, bitta squash kadr, keyingisi uje osmonda bo'lsa, mana bunaqasi. Shunda dirkillagan nima deydi, sapchib ketadigan koptok bo'ladi. Keyin
o'zini nima deydi, ozgina aylantirib tursangiz yana ham chiroyliroq bo'ladi. Aylanmasdan turishi sal g'alati-da ko'zga. Shuncha harakat qilib sakrayapti-da, lekin aylanib ketmayapti. Shuning uchun sakrayotgan vaqtda ozgina aylantirib qo'ying. Qaysidir tomonga. Sekin. Mana shular juda ham yaxshi. Keyingi mashqlarga o'tsangiz bo'laveradi. Ya'ni to'xtab turib, sakrab turib kelib, bunaqa to'xtab, sakrab tushib, to'xtash mashqiga o'tsangiz bo'ladi. Juda ham yaxshi. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.